ana endi sunnat bo'ladi qachon imkoniyat bo'lganda oila qurish kerak harom bo'ladi qachon shariatga nomuvofiq oila qurish harom hisoblanadi bu o'sha begona insonni xotinini hali u taloq qilib ajrashmasdan uylanishlik bu nikoh harom hisoblanadi qisqa qilib aytadigan bo'lsak oyatdan xulosa qiladigan bo'lsak alloh taolo shariatga muvofiq oila qurish yo'lini ko'rsatdi biz mo'min musulmon o'laroq shu yo'lni olamiz va nikohni e'lon qilib bir kichik bir to'yni qilib demak oila qurishimiz bu eng shariatiga ham sharoitiga ham muvofiq bir ish hisoblanadi muhtaram jamoat nikoh va oilaga aloqador bo'lgan muhim bir shar'iy masala bor u ham bo'lsa taloq masalasidir bugungi kunda ba'zilar ushbu nozik masalaga yengil qaramoqdalar bilib bilmay arzimagan oilaviy mojaro sababli o'z jufti haloliga nisbatan taloq lafzini ishlatib qo'ymoqdalar taloq so'zi aytilganda nikoh buziladi aslida taloq eng oxirgi chora sifatida joriy qilingan bo'lib alloh taologa xush kelmasligi hadis shariflarda vorid bo'lgan bu haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi halali ilallohi vasallamtalau halol narsalar ichida olloh uchun eng noxush narsa taloqdir dedilar shu hadisni o'qigan odam o'ziga o'zi savol berishi mumkin yo bir ahli ilmga savol berishi mumkin ho'p alloh taoloni g'azabini keltirsa Ta alloh taolo nima uchun taloqni joriy qildi bo'lmasa qilmay qo'ya qolsin edi taloq degan so'zni olib tashlasin edi shariatga kirgizmasin edi nima uchun taloq bo'ldi desa buni hikmati bor azizlar ba'zida oilani buzmaslikni iloji yo'q bo'lgan holat bor hayotda endi agar shunda taloq bo'lmasa bu bir tarafga zulm bo'ladi misol uchun bir ayol erga xiyonat qildi yashayveradimi endi yashasin yo'lini qilib bering yashasin yashasin qanaqa qilib yashaydi endi u endi deylik misol uchun deylik o'sha yigit şey buni uzrini qabul qildida qaytib qilmayman degan ayolni gapiga ishondida masalan kechirdi deylik mumkin hayotda shunaqalar ham bor kechirdim deydiganlar ham bor u yana shu ishni qilsachi endi nima qiladi erkak majburmi shu bilan yashashga endi ajrashadi ajrashishni yo'lini <laughs> ham alloh taolo o'rgatgan o'sha talob